Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Namangan moshina bozoridamiz. Ko'rib turganlaringdek Labo bozoriga yetib keldik o'rtoqlar. Labolarimizni ko'rib turibsizlar, son sanog'i yo'q. Namanganda eng ko'p Labo Namanganda joylashgan desam do'stlar, adashmagan bo'laman. Bozor pastgacha ketgan. Zavodskoy Damas Labo so'ragan obunachilarimiz, videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib tursanglar, hozir men sizlarga Zavodskoy Damas Labolarimizni ko'rsatib o'taman. Birinchi bo'lib mana ikkita mashinamizni ko'rsatib o'taman. Do'stlar, bitta Zavodskoy, bitta Damas Labomiz bor ekan. Usta akamizdan video olsa like bosib, kanalga mehmon obuna qo'shib turishni degan umidamiz. Do'stlar, agarda sizlarda ham shunga o'xshash sotiladigan texnikalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Onlayn reklama qilib beramiz. Bozorga kelib issiqda kunida sarson bo'lib yurish hojati yo'q. Hozir onlayn bo'lsa anchagina rivojlanib ketgan. Shuning uchun o'rtoqlar uyda o'tirgan holda juda ko'pchilik avtomashinani sotishyapti, mashina xarid qilib olishyapti. Sizlarda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, tepadagi raqamlarga murojaat qilaversa. Do'stlar, videomizni boshlayveramiz bo'lmasa. Xo'p, birinchi Zavodskoydan boshlaymiz, a? Necha yili bu Zavodskoyda? 22. 22. O'tgan safarga qo'ygan labolarimiz sotilib ketdi. Nechta edi? 3 ta qo'yilmadik? 3 ta qo'ydik o'rtoqlar. Uchalasi ham mana Bu yangisi bu, kecha tayyor bo'ldi, kecha. Ha, bu yangi tayyor bo'ldi. O'rtoqlar, yangi tayyor bo'ldi. Mana buni ham ko'ringlar do'stlar. Onlayn bozorda juda ham yaxshi sotilyapti o'rtoqlar. Bozorga nisbatan, ha? Yili ham yangi. Uyda o'tirgan holda juda ko'pchilik sotishyapti. Yili necha edi buni? 22. 22 o'rtoqlar. Mana Zavodskoy labomizdan boshlayveramiz bo'lmasa. Top toza. Petno Ramalarga ham sipilmagan. Petno rextovga ham yo'qmi? Yo'q. Chicha bo'lsa ham. Chop ketma, mana. Xolos, mana shu nima? Yengil, ha, mana ega. Mana edi, ozgina. Mana teri bu baytda yo'q, yaxshi ekan buni. Ha. O'rtoqlar, balonlarni ham ko'ryapsizlar. Balon holatlari yaxshi. Buni salonlariga chexol poliglarni qo'yib beramizmi? Chexol poliglar yechib qo'yganmi, beraman. Bor, ha? Chexol poliglari bor o'rtoqlar. Prosta bozorga mana taglari ko'rinsin deb yechib olib chiqishgan o'rtoqlar. Mana yurgani 150 ming o'zini bir qo'l yurgan. Bir qo'l yurgan. Birinchi qo'lmi? Ha, birinchi qo'lmi işte. Egasi promo so'rama bo'lishadi. Ha, birinchi qo'l ekan o'rtoqlar. Mana ko'rib turibsizlar. Tayga tunikalar bosib qo'yibsizlar. Yonlarniki ham bor, beraman. Yonlarniki ham bormi? Ha, bor, beraman. Ha, tunikalar o'rtoqlar yonlarigacha bor. Tentchi. Tentga agar qo'yban beramiz, idish bo'lsa. Ramalar qo'yban beramiz deyapti o'rtoqlar. Mana kraskalar sepilmagan. Gazlarimiz bor. Benzin gazga muammosi yo'q. Yuradi. Xullas, mashinada boshqa ayb kamchiligi yo'q, ha? Motor yangi qo'ydi, 14 kilometr urdi xolos. Ashe tabloda 4 qilgan, kecha. Ha, uju motor ochildi. Yangi noldan bo'ldi. Ha, noldan yangi qilib qo'ydi. O'rtoqlar, mana motorlarigacha yangi qilib qo'yishdi. Tayyor, oladi minadi. Xo'p, nechi pul deymiz? Buni 6 mingdan zobunasiga tushib beramiz buni. 6 mingdan tushib beramiz. Tushib beramiz. Tushib beramiz. Bozor nechi pul qilyapti? O'z endi tarafda o'zingda. Hali bozori bo'lmadi. Xo'p, variant bor-a? Variant bor. Nechi puli boriga chiqaramiz? 3 ming puli boriga beramiz 2 oygacha. Haliga 1-2 oyda qilib berishadi oldiga. Ha, uzog'i 2 oymi? 2 oy. Bundan to'g'ri. Ozgina qilib qoldi. Misol uchun bir 2,5 ming puli bo'lsa-chi? Bo'lardi. Bo'laradi. 2,5 ming bilan 3 ming orasida pullar bo'ladi. 2,5 ming bilan. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Yaxshimi? Ha, rahmat. Siz? Rahmat aka. Xo'p, 2,5 ming bilan 3 ming orasida puli bo'lsa ham uzog'i 2 oy, 3 oy qilaylik. Uzog'i 3 oygacha o'rtoqlar variantga yetmaganiga mana qilib beraveramiz deganlar bo'lsa, chiqarib beramiz deyapti. Hujjatlarda muammo kamchiligi yo'q. Mineralli oformleni bo'ladi. Xo'p, telefon raqami nechi edi? 94 kodi bilan 989 44 45. Agarda Oybekuzdan deb chiqqanlarga naqa bozordan anchagina arzon qilib beramizmi? O'rtoqlar bozorda anchagina yengil qilib berishadi. O'tgan bozor qo'yganlar bo'larmiz, mana sotilib ketdi. Bular mana yangilari keldi. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, yonidagi Damaslar bo'lmadi bunisi? O'rtoqlar, mana bunisini ham ko'ringlarchi. 2014, ha? Damas Labomiz o'rtoqlar, mana tayyor tentlari bilan benzin gazga yuradi. Motor, korobka, muz zo'r ular ham. Вообще, kamchiligi yo'q. Hali ochilmaganmi? Yurgani qanaqa buni? Buniki bilmayman. $209 ming yurgan. Halol o'ziniki, ha? Ha, o'ziniki. O'rtoqlar, 209 ming yo'l yurgan Damasimizni shunday kesib mana Laboga tayyorlab olishibdi. Chexol poliglarni ko'ringlar. Mana barlarigacha qo'yib qo'yilgan mana qaranglar. Juda ham chiroyli, yaltillatib, chiroyli qilib qo'yishibdi o'rtoqlar mana. Xo'p, bu haliga og'nab nima bo'lib ketgan, tishlab qo'yilmagan, ha? Sandiqchalarimiz bor. Yangi tentlari bilan.
yig'ishtiriladi Mana oxirigacha. oxirigacha yig'ishtiriladigan. Bo'lsa ham yasamadan ishni joyga tushirib beramiz. Ha, tentin ha. Tentdan muammo yo'q, o'rtoqlar bemalol. Mana taglari, ramalar ham uzulinli bo'lgan ha. Bir turna, bir yarim turna olaveramiz. Xo'p. Motor korobka moslari yaxshi dedik-a. Pulichi, pulini ham yaxshiroq aytingchi. Pulini 4700 tushib beraman. 4700? Ha, kami bor. 2014 ya? Ammo o'sha yaxshi-da. Ha. Mana butun mashina qilingan. Yurib turgan mashina. Bozor bo'lmadimi hali? Yo'q, buni o'sha 4000 atrofida chiqib turibdi. 4000 atrofga. 4000 ga bermadinglarmi? 4000 atrofga chiqib turibdi. Narx bo'lsa beramiz 4 ga. Yo'q, unga pasayib ketamiz. Ozgina yurishadi beramiz. Misol uchun 2000 ga berishadi. Qolganini Bu shiriniki 2 oygacha beradi. bu ham uzog'i 2 oymi? 2 oygacha. Ha, bo'ldi. Nima ekan, o'rtoqlar. bo'yoqlari bitta olsa, lega. Ha. Bo'ldi, o'rtoqlar 2000 keramik bo'lib boriga uzog'i 2 oygacha yetmay qolganiga beraveramiz deyapti. Barter deganlarga barter ham bo'ladi, Damas'ga. Damas'ga bo'laveradi. Yili nechidan tepasi edi? 10 dan tepasidan. 2010 dan tepasi Damas'ingiz bo'lsa, o'rtoqlar tepasi barterini ham kelishaveramiz. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Generalni oformib bo'ladi. Bo'ladi. Generalniy oformini muammosi yo'q. Xohlagan ustalaringizni olib kelib minib ko'rib tekshirib olaverishaveradi. Bo'ldi. Telefon raqamini bitta qaytarib olaylik. 94lik 94lik 989 989 44 45. 44 45. Uje nargisiga klientlar kelishdi boshladi. Usta tez aloqaga chiqib olsa, bozor sotilib ketib qolmasa, uspet qilib qo'ysanglar. Yani shirga ham bor buni Tailandda. 21 ham bor. Tentlar bilan o'ynaydi u agar. Ha, 21 ham bor ekan. O'rtoqlar tayyor bo'layotgan. Bemalol aloqaga chiqib o'rasizlar, qolgan kamchilarini ustangiz bilan kelib, o'rtoqlar bemalol tekshirib, minib ko'rib, tekshirib olaverasizlar. Mana bozor holati mana shu holatda do'stlar mana.